Millionerlik yo'lida ketayotganingizning 7 belgisi. Birinchisi, siz doimo muammoning yechimlari haqida o'ylaysiz. Ikkinchisi, siz dam olib yotishdan ko'ra harakat qilishni afzalroq ko'rasiz. Uchinchisi, do'stlaringiz bilan muloqotni joyiga qo'yib, odamlarga ta'sir qila olishni bilasiz. To'rtinchisi, qisqa muddatli emas, uzoq muddatli jarayonlarga ko'proq e'tibor qaratasiz. Beshinchisi, doimo o'zingizni o'zingiz o'qitish bilan band bo'lasiz va yangi narsalarni o'rganasiz. Oltinchisi, doimo muvaffaqiyatlilar qatorida yurishni va ular davrasida bo'lishni xohlab mana shu choralarni ko'rasiz. Va 7-chisi, o'zingizni shaxsiy qonun-qoidalaringiz va amal qilishingiz kerak bo'lgan ishlar rejasini tuzishni yaxshi ko'rasiz va bunga amal qilasiz. Xo'sh, yana qaysi belgilar bizni millionerlik yo'lida ketayotganligimizni ko'rsatib turadi? Javoblaringizni kommentlarda kutamiz. Sizlar bilan Xurxo'ja Rahmatxo'jayev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.